Namoz vaqtida inson miyasida haqiqiy mo'jiza sodir bo'ladi. Malayziya universiteti olimlari bu haqida tadqiqot o'tkazishga qaror qilishdi. Ular namoz o'qiyotgan insonlarning boshiga maxsus datchiklar o'rnatib, namoz paytida miyada nima sodir bo'lishini kuzatdilar va natijalar ularni hayratga soldi. Har bir rakatda miyada alfa to'lqinlari faollashdi. Aynan shu to'lqinlar ichki xotirjamlik, diqqat va ruhiy barqarorlik uchun javob beradi. Eng ajoyib holat esa sajda vaqtida kuzatildi. Bu pallada miya eng yuqori xotirjamlik holatiga kirar ekan. Ilmiy tadqiqotlar shuncha yillardan beri musulmonlarga ma'lum bo'lgan haqiqatni tasdiqladi. Namoz ruh va aql uchun davo. Agar qalbingiz tinchlik izlasa, ilk qadamingiz sajda bo'lsin.